Qo'shiq aytib beramiz endi. Tak, tak. Qaysi qo'shiq? Ulug'bek Rahmatullayev, qirmizi olma. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Talfinib unga hamon shoshasan, gah daryo kabi to'lib toshasan. Har kuni toliga bitgani bo'lar, sevib sevilib baxtli yashasang. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Uying koshonaga to'lmasa mayli, sen bo'lgin majnun, u esa layli. Baxtli ko'ngillar quvonchga to'lsin, ikki dil intiqib sevgi tufayli. Hey, qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Gaplashamiz, yana ko'rishamiz Instagramda, yana Telegram, kontakt, Viber, WhatsApplarimiz yo'q-u? Davomi bor. O'zlaring yaxshimi?